27 oktyabrga belgilangan umr safarimiz alhamdulillah mana boshlandi. Hozir hojilarimiz bizga vizalarini, sumkalarini, bejiklarini, romanlarini hammasini hozir mana alhamdulillah shu yerda chekira tarqatib tanishyapmiz. Eslatib o'tamiz, bugun 27 oktyabr ertalabki soat 4:17. İnşallah 5 registrasyonumuz başlanadı. Aeroportumuz güzel, halı, yaşı. Vize kanı değil mi? Vizasını Alhamdulillah, samolyotga hozirlarimiz bilan ketib ko'tarilib, chiroyli chiqib kelyapti. Xo'sh, aeroportdan mana hozirda qanday keldingiz? Yaxshimi? Qiyinchiliklar. Charchamasdan, mashallah. Avvalakallah. Hozirlarimiz mana romanlarimni ajratib turadi. 5-chi B, xona qatasi 15. Telefoningiz bo'lsa 9-ga. Hojona, xona qatasi 9-ga. Ertaroq o'tirib olamiz. Keyin hammadan iltimos, hozir hamma bir siyla pasportini qarab qo'ysin. Kelasizlar, zo'r yerga joylashsizlar va mashallah. Hajdaniga keldik. Hozir bu yerda biz kirishimizga bizga sendvich bilan suv beryapti. Alhamdulillah hojilarimiz ehromlarga uzanib jiddaydir samolyotiga chiqib ketdilar. Yani jidda uchun. Biz mikrofon ustida o'tyapmiz. Rekordni ustida o'tayotganda niyatni aytish kerak. Kim niyatga aytmasa umrasi umra bo'lmaydi. Umrani farzi niyatni aytish kerak. Labbayka Allohumma umratan vala riyan vala subahan. Labbayka Allohumma labbayk. Labbayka la sharika lak labbayk. Sizga shahriga qo'l oldik. Hojilarimiz ehromda birinchi chiqib kelyapti. Aeroportda yetib tushib, bagajlarni olib chiqdik. Mana bunda biz uchun ajratilgan avtobuslarga hozir. Assalomu alaykum. Mana biz uchun ajratilgan mana bunda avtobuslar juda ham zamonaviy, eng og'ir yurishdagi hojilarimiz uchun juda ham qulaylik bilan. Mana hojilarimiz hammasi kichkib olishdi, joylashib, hech kim bir sumkalarni qop ketmadi, hech kim qop ketmadi. Adashib hamma chiqdi mana alhamdulillah. Hoji onalarimiz mashallah mana hammasi yashil ro'mollarni ajratib turibdi. Alhamdulillah. Hozir mehmonxonaga ketamiz.